Aleyküm aziz yurttaşlar, hem de kanalımız abunatçıları. Bugün ben sizlerle Andijon viloyati Shahrixon tumani Holdan Bekcho'ya mol bozoridan mollarda qo'ylarda videoga olib ko'rsatishga harakat qildik. Bugungi videomiz aralash bo'ldi. Hamma mollardan oldik, novvoslarda ham oldik, xunajinlarda ham, yana bola mollarda ham, katta mollarda ham, jaydarisini ham, hashakisini ham oldik. Hop, qo'ylarda oldik, qo'chqorlarda oldik. Agar sizlarga nimalar narxlar kerak bo'lsa, o'z fikringizni bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Ko'pchilik tomoshabinlar videomizni ko'ryapti, obuna bo'lmasdan chiqib ketyapti. Sizlardan iltimos, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ekranda o'ng tarafda pastda qizil harfda podpisatsiya tugmachasi turadi. Shuni bir marta bossanglar kanalimizga obuna bo'lasizlar va biz qo'yib borayotgan videolarni birinchilardan tomosha qilish huquqiga muyassar bo'lasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishlar so'rab qolaman. Agar sizlarga qanday videolar kerak bo'lsa, kommentariyaga bemalol o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Videomiz chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Semental to'qol zotli mollardan. Semental aka, buni zoti nechi pul bu? 26 kam. 26 million kami bor. Bolasi? Xunajin ekan. Nechi oylik bo'ldi aka? 3 oylik bo'ldi aka. Bolasi 3 oylik bo'libdi. Xonidagi 3 oylik. Ha, xonidagi 3 oylik. Bola bunisichi? Topa qonida bolasi bor ekan, 3 oylik bolasi bor ekan. Necha litr sut beryapti? 12 litr sut beryapti ekan. Bozorimiz so'radimi aka? Yo'q. Endi keldinglar-a? Mana bolalarni ham ko'rsatib o'tsak. Arqa taraflardan 3 oylik bo'g'oz ekan, 12 litr suti bor ekan. Semental to'qol zotli parodadan ekan, mana ko'rib turibsizlar. Necha pul ekan aka bu? 24 kami bor deyapti. 24 kami bor ekan. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ekan. Mana necha litr suti bor ekan aka? 16 litr. 16 litr suti bor ekan. 24 kami bor ekan. 3-chi bolasi ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Aziz do'stlar. Bozor so'ramadim ekan aka? 20 qilyapti. Bozori 20 million so'rayapti mana. Ana aziz do'stlar, sutli ko'p mollardan narxini 25 million aytayapti. 3-chi bolasi ekan bunisi. Hali bolasi yaqinda tug'ilibdi. Xunajin. Ko'rib turibsizlar, hozir orqalardan ham ko'rsatib o'tamiz. 25 ter. Kichi kam. Nasıl boşlar? Ana aziz do'stlar, navbatdagi mollarimizdan ko'rsatib o'tsak. Necha yosh aka bu mol? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi bu? 2-chi bolasiga necha litr sut beryapti aka? 10 litr sut beryapti ekan. Nechi pul bo'xatyapsiz endi? 17 million kam bor. Bozor so'radim aka? 14. Bozorimiz 14 qilibdi mana. Aylantirib ko'rsatib o'tsak. Mana bu bolasi ekan. O'zimizni jaydari mollardan mana so'ragan obunachilarga. Mana aziz do'stlar, navbatdagi mollarimiz. Bolasi nima ekan aka? Xunajin. Bolasi Xunajin, nechi pul bo'xatyapsiz? 20 million. 20 million kami bor ekan. Ko'rib turibsizlar mana. Bozor so'radim aka? Bozorimiz endi keldinglar, bozor so'ramayapti hali. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi ekan. Necha litr sut beryapti aka shu turishiga? 18 ta sut beryapti ekan, 15 taga beraverar ekan mana. Ko'rdingizmi? Aka, yana bormi uyda sotiladigan mollardan?
Telefon numaranızı verib yuborasız mı? Aytib yuboraymi olmasam? 99'lik 722 5975. Telegramlar ham bor ekan. Hamma yo'q bor ekan. Bemalol qiziqqanlar telefon qilib so'rashlar mumkin. Navbatdagisi. Bolasi xunajina? Bolasini ovoz ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Nechinchi bolasi bu? 4-chisi. 4-chi bolasi. Nechta litr sut beryapti? 17-18 ta suti bor ekan. Nechta pul bo'xatyapsiz? 20 million. 20 million kami bor ekan mana. Orqalardan ham ko'rsatib qo'ysak. 65 million. Ko'rib turibsizlar mana, do'stlar. Ekovga ham bitta telefon nomeri? Ha. Telefon nomerlarini yuqorida qoldirdik. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Dastavkalarni qilib beraverasizlar aka. Dastavkalarni qilib beraverar ekan kelishib olsa. Bo'ldi aka mana. Bu aka bular biror haftaga sinovga beriladimi? Biror haftaga sinovga ham bemalol sinab ko'rib, sog'ib, yedirib ichirib, hamma yog'i yuvoshliklari, o'tishlari, sog'lig'i hamma yog'i joyida ekan. Bir haftaga sinovga berilar ekan. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin ekan. Telegramlari, internet tarmoqlari bor ekan mana. Do'stlar, svet mol so'ragan akalarimizga. Yoshi qanaqa ekan aka? 2 yashar ekan. Nech pul bo'xatyapsiz? 25 million kam bor ekan mana. Bozorimizda odam ko'pligi uchun uzoqroqdan olish qiyin bo'lyapti. Ko'rishunaslar. Aziz do'stlar, bu yoqdan ko'rinishi. Bozor so'radim aka. Nech pul qilishdi? 20-22. Yana bormi aka uyda sotiladigan? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'lami? Aytib yuborasiz. 93'li 413 22 99 qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin mana. O'zimiz shved parolini to'qol varianti. Mana aziz do'stlar, sementalarga, semental parol alimonlardan nechinchi bolasi? Birinchisi? Bolasini ovoz birinchi bolasi ekan. Necha litr sut beryapti? 8-9 litr. Qolganini bolalar yemadi. Aslida o'zi 8-9 litrdan ko'p beradi. Mana ko'rib turibsizlar. Novoylar. Bo'ldi aka. Nech pul qilishdi aka bozor so'radimi? 20 narx aytyapti. Bo'lada bir 15 million so'ragan. 15 million so'rashdi, 20 narx aytyapsizlar. To'qol variantidan ko'rishlar mumkin. Uyda yana bormi aka mollar sotiladigan? Yo'q. Yo'q-a? Mana ko'rib turibsizlar. Olasini ham bir ko'rsatib qo'ysam. Bolasini ovoz. Mana aziz yurtdoshlar. Albattagi molimiz mana kattaligidan ekranga ham chiqish qiyin bo'ladi. Gallandcha o'tqaribroq, lekin molimiz yaxshi mol. 20 litr suti bor, yangi tuqqan. Bolasini ovoz ekan. 16,5 million beryapti. 16,5 million beryapti bozorimiz. Sizlar nechta pulda yaxshilar? 20 kami bor deb. 20 kami bor ekan. Yana bormi aka uyda sotiladigan mollar? Shunga o'xshagan bitta bor. Qo'ygan o'zimiz javdar mollardan. Javdar mollardan bor ekan, yana shunga o'xshagan bitta mol bor ekan. Telefon nomeringizni berib yuborasiz aka, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol. 99'lik. 906. 58-28. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Bundan yana bitta bor ekan, qolganlari o'zimiz jaydari mollardan ekan. Mana orqalaridan ham ko'rsatib qo'ysak. Orqalari keng. Molimiz esa o'tqarib ketgan xolos degan. To'qol variantidan mana. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Dastavkalarini qilib beradi xudo xohlasa.
Rahmat aka. Mana o'zimiz Svet paroda, Jaydar parodadan mollar. Necha yoshlar bu? Endi 1-sini tug'adi. Endi 1-sini tug'adi. Necha oylik bo'g'os? 9 oy qolmadi, 3-4 kunlik qoldi. Ha, 3-4 kunlik qoldi. Necha pul bo'g'atyapsiz? 16 ozgina kami. 16 million ozgina kami bor ekan mana. O'zimiz Jaydar Svet parodadan ha bu? Svet parodadan mollar mana. Buni ajinagan birinchisiga bo'g'oz ekan. Endi osqoq tutug'ishiga telefon nomerlarini yuqorida qoldirdik. Qiziqqan bo'lsa telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana aziz do'stlar, o'zimiz Jaydar mollardan. Yana bola. Bolasini ham ko'rsatib qo'ysak, bolasi nima aka? Buni ajinagan bolasi. Ko'rib turibsizlar. Nech pul bo'g'atyapsiz aka? 13 million kami bor. Bozorimiz so'radimi? Nech pul qilishdi? 10 million. Bozorimiz 10 million so'rayapti. Nechinchi bolasi aka bu? 3-chi bolasi ekan. Mana molimiz endi ochilib, xudo xolasa mana 3-ta do'kondan ochiladi dedi. Necha litr sut beryapti aka? 8 litr suti bor ekan mana. Aziz do'stlar, ko'rib turibsizlar o'zimiz mollardan. Yana bormi aka uyda sotiladigan mollar? Shu xolos a. Mana aziz do'stlar, navbatdagi kichkina bo'zak so'ragan akalarimizga, obunachilarimizga ko'rib qo'yasizlar. Aka, bu qorasiga nechta pul deyapsiz? 3.5 million kami bor ekan. 5-6 oylik bordir aka bu, ha? 6 oylik ekan. Mana buni aziz. Bunisi aka narxi nechta pul bunisini? Puli bir xil. Puli bir xil ekan. Yoshi ham bizda kichikroqmi uni yoshi? Yoshi ham bir xil. Mana ko'rib turibsizlar. Anqalardan ko'rsatib ko'rsak. Bozor so'radim aka. Nech pul? Bozorimiz 2 million 800 dan baho berdi ekovga. Mana aziz do'stlar, o'tdim narxda bo'zaklarimiz. Ko'rib turibsizlar. Narxi bir xilmi aka hammasini? Ha, bir xil. Nech pul deyapsiz? Aka, mana nech pul? 4 milliondan kami bor deyapti aka mana. 5-6 oylik bo'zaklar ekan mana. 3 millionga bor bar ekan. O'zmasiga. O'zmasiga. 4 dan kami bor deyapti. Ko'rib turibsizlar. Optim narxda bo'zaklar, bo'zaklar sifatlari ham joyida. Mana aziz do'stlar, bo'zaklarimiz optim narxlarda. Aka, bular narxi bir xilmi hammasini? Nech pul deyapsiz? 2.5 dan. 2.5 milliondan kami bor ekan. Mana optim narxlarda arzon bo'zaklarimizdan. Bir 3-4 oylik bordir aka bular, ha? 3-4 oylik bo'zaklar. Do'stlar, navbatdagi bo'zaklarimiz. Tosh bo'zakcha so'ragan akalarga, obunachilarimizga. Nech puldan deyapsiz aka bular? 3 milliondan kam bor. 5-6 oylik bordir, ha? 5-6 oylik bo'zaklar, mana 3 milliondan kam bor. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi aka? 28. Bozor 28 dan so'rayapti mana. Ko'rib turibsizlar. O'zimizni Jaydar mollarni bolalaridan baqaman deganlarga. Aka, telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Telefon nomerini bo'lmaydi aka, mana qiziqqanlar bo'lsa kelib ko'rishlar mumkin ekan. Aziz do'stlar, ko'rib turibsizlar. Hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa mana zotli parodalardan uyga tashlab qo'yaman deganlarga. 1 yasharga bormayapti, hali yoshiga to'lmayapti. 9 milliondan dedingizmi aka? 9 milliondan kami bor ekan. Parodalar qanaqa aka bularda? Greenford bor. Greenford? Avikol? Greenford Avikol degan zotdan ekan mana bulari. To'qol ekan. Ko'rib turibsizlar mana.
Aylantirib arqalarini, oldilarini ko'rsatib qo'yamiz hozir. $241 $27.07 Mana qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Asaka oq bo'ridan ekan, dastakalarni ham o'n qilib beradi. Xudo xolasa. Mana baho qilishyapti. Mana ko'rib turibsizlar aziz yurtdoshlar, qiziqqanlar telefon nomerlarini qoldirdik. Telefon qilib bemalol boqadiganlar, qiziqadiganlar olishlar mumkin mana. Mana aziz yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, bular parodasi qanaqa ekan aka? Bosh. Oq bosh. Oq bosh deganidan ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Nech puldan deyapsizlar aka? 8 million kami bor aka. 8 milliondan kami bor ekan. Yoshiga yetgana bular? Yo'q, 7 oylik. 7 oylik. Ko'zaysizlar aka mana. Ko'pchilik qoni toza, parodasi tozalarga qiziqadi mana. Boqqanga yarasha shunaqasidan boqsa. Mana ko'rib turibsizlar. Aga bular ichida bironta sotilgani yo baho qilingani? Nech pul, nech puldan sotdinglar aka? 7 million 200 dan sotilibdi mana. Ko'proq olsanglar 72 dan arzonroq qilib berar ekan. Dastavkalari bor aka? Dastavkalari ham yo'q bor aka mana. Eshik qayerda aka? Eshik Asakada ekan mana, ko'rib turibsizlar. Aziz yurtdoshlar, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol bog'lanishlar mumkin. O yoqda to'qol barodalari ham bor ekan, har xiladan bor ekan. Uspeya. Aytib orasiz telefon nomer. 99li. 320. Necha? 7106. Mana qiziqqanlar telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Aziz yurtdoshlar, qo'zi-qo'zi qarshi bo'lgan akalarimiz bor edi. Videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz hozir. Aka, bular yosh qanaqa? Uzoq, bular. Yoshlari mana qo'zi ekan hali. Narxini nech puldan deyapsiz aka? Nech pulda deb? 2 million ha? Narxini 2 milliondan kam bor deyapti ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Aka, bozorimiz so'radimi? Yo, nech pul qilishdi? 18, 19 berishyapti. 18 berishibdi. Mana ko'rib turibsizlar. Aka, telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib gaplashishadi. Aytib orasizmi? 93li. 177. 24, 25 ha? 24? 23, 24. Ha, 23, 24. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana qo'zi qo'chqorlardan bor ekan mana. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi qo'ylarimiz mana junlarni chiroyli qilib olib qo'yishibdi. Ko'rib turibsizlar mana. Qo'chqor boqaman degan akalarimizga. Nech puldan deyapsiz aka bularni endi? 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor. Yoshi qanaqa bularni? 9 oy yosh. 9 oy? Ha, 9 oylik, hali yoshiga to'lmabdi-da? Yo, yoshiga to'lmadi. 9 oylik qo'zilar. Qo'zilar aka mana. Qo'zni so'ragan akalarimiz bor edi, obunachilarimiz bor edi mana. Chiroyli qilib videoga olishga harakat qilyapmiz. Aka, bular parodasi qanaqa ekan? Vishki. Vishki? Telefon nomeringiz berib yuborasizmi aka? Berib yuboraman. Aytib yuborasiz-a? 99lik. 99lik. 986. 986. 1819. 1819. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlar mumkin. Aka, faqat dastavkalari bor. Dastavkalari bor. Faqat qo'zilarmi yo katta qo'ylar ham bormi? Ha? Faqat qo'zilarmi yo katta qo'ylar ham bor?
Hamasidan bor-a? Hamasidan bor ekan, dastavkalari O'zbekiston bo'ylab ekan. Kelishib olsa ko'proq olsanglar arzonroq qilib berar ekan mana. Ichidagi baho bo'lgani yo sotilgani bo'ldimi? Yo, baho bo'lgan sotilgani yo'q ekan. Nechta puldan so'rashdi demoqchi edim-da, nechta bozor nechta pul so'radi? 16.5 ham so'rashyapti. 16.5, 17 so'rashyapti. Shunaqadan so'rashyapti ekan, telefon qilib bog'lanishlar mumkin mana. Ana aziz do'stlar. Navbatdagi qo'ylarimiz mana. Aka bular yoshi qanaqa ekan? Qo'za. Qo'za hali nechta puldan deyapsiz bular? 2,200,000 kami bor ekan. Bozor so'radim aka bularni, nechta pul qilishdi? 1,800,000 hammasini so'rashyapti. 1,800,000 hammasini so'ra. Nariga qo'ylarga qaraganda juda kattaroq ekan bular, eti ham bor ekan. Ularni zoti qanaqa? Qirg'iz qo'y ekan mana. Qirg'iz qo'ylardan ekan mana. Ko'rib turibsizlar, qirg'izdan tushgan qo'ylar deyishyapti. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. 99-lik. 401 1515. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Vishkel dedim ekan, xullas shunaqa zotidan ekan. Mana keyingilarini videoga olib ko'rsatsak, bularni yoshi qanaqa aka? 2 yashar qo'ylar. 2 yashar qo'ylar ekan mana. 2 yashar qo'ylar. Bahosi? Kerimda. Bahosi 2.5 milliondan kam bor. Nechta pul so'rashyapti? 2 milliondan. Amadala? Ha, mana mana ukam sotayotgan ekan mana. Telefon nomer aka, ikki bo'lgan bittaya. 93-lik. Bunga boshqami? 93-lik. 673 39-39. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Dastavkalarni qilib berasizlar? Ha, bor, bor, dastavka. Dastavka hamma yo'g'i bor ekan mana. Qo'chqor va qaman degan akalarimizga uylargacha olib bor beradi mana. Pulini sanab bersanglar bo'ldi. 1,100,000. Mino qo'ymagin, aroqni qo'y. 18 dan kami bor ekan mana, qo'zi. Qo'zi ekan mana hali. Mana bular ham olasan, to'xtat. Nariyada 3 ta sotildi, 3,600,000 ga sotildi, 12 dan sotildi. Hali qo'zi ekan, yosh qo'zilardan. Mana ko'rib turibsizlar. 18 dan kami bor ekan. Aka telefon nomeringizni berib yuborasizmi? Yo'q. Aytvoring. 90-lik. 215 0118. Qiziqqanlar bo'lsa, bilib oldin aka ekan. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin mana yosh qo'zilardan. Aziz do'stlar, katta novoz so'ragan akalarga nech pul deyapsiz aka buni? 27 million kami bor ekan. Bozor so'radim aka. Nech pul qilishdi? 20 qilyapti. Bozorimiz 20 million so'rayapti ekan. Uning yoshi qanaqa aka buni? 3 yashar. 4 yuray ekan mana 3 yashar. Katta novoz ekan mana. Pul berdiz aka turishcha? Ha? Nech pul edi? 18 million. Aziz do'stlar, katta novoz so'ragan akalarimizga nech pul deyapsiz aka? 35 million. 35 million kami bor ekan mana. Kattaligidan ekranga ham sig'ish qiyin bo'lyapti mana. Katta novozlardan aka. Arqalarini ko'rsatib o'tsak. Mana aziz do'stlar. İki yaşar novoz ekan, iki yaşar deyapti. Mana arqalarini bir ko'rib qo'yasizlar, katta mol ekan, katta novoz ekan.
Do'stlar, qo'z so'ragan akalarimizga qo'chqor, qo'chqor savollari aralashgan eng kichigi 1 million kam bor deyapti, eng kattasini 12 kam bor deyapti. Ko'rishlar mumkin, mana savlig'i qo'chqori hammasi ichida ekan. Aka telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? 90634 0680. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Qo'chqor savlig'i aralashsa aka, qo'chqorlar juda qimmatroq bo'ladi savlolardan ko'ra. Qo'chqorlar juda qimmatroq savlolardan ko'ra, mana ko'rib turibsizlar. Kim qiziqsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana qo'zi boqamiz degan akalarimizga. Aka, dastavkalarni qilib berasizlarmi? Dastavkalari bor, ha? Dastavkalari bor ekan, mana uylarda o'tirib pul sanab bersanglar bo'ldi ekan, mana uylargacha olib borib berar ekan.